What's up, nigga? Obunachilar, men sizlar bilan o'sha Tayper. Xo'p, do'stlar, bugungi videoda biz shu orolda nima desam bo'ladi? Survival qilamiz, do'stlar. Videoni ko'rishdan oldin like va obuna bo'lishni unutmanglar. Bo'lmasam ketdi deya olmayman. Nimaga eskinim ko'rinmayapti? Hayronman, do'stlar. Nima sababdan? Xo'p, do'stlar, mayli, shader qo'shdik. Hamma yoq zo'r. Yaxshi. Chidasa bo'ladi. Xo'p, to'xtanglar, biz bitta narsa qilib olaylik avval. Video settings chunk ikkida turibdi, hamma yow. Hech bo'lmasa to'rtda tursin. Endi bo'ladi. Xo'p, sal qotyapti. Mayli, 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 yo'q, bo'pti, ikki chiroqamiz. Xo'p. Ikki bo'ldi, всё, do'stlar. Zo'r endi mana, yaxshi. Endi zo'r qatimayapti. Xo'p, jigarlar, biz endi avval daraxt chopib olishimiz kerak. Ha, bo'ldi. 6 ta yog'och yetadi degan umiddaman. Bizga unchalik ko'p narsa kerak emas. Mana verstak yasab olsak bo'ldi, do'stlar, mana. Qo'yib, endi verstakdan biz o'zimiz olamiz, do'stlar. Bitta modni aytib qo'yay, bitta mod qo'shganman, u ham bo'lsa Herobrine, do'stlar, Herobrine. Let's go. Xo'p, endi buni buzib olsak, toshni shu joydan kalab olaramiz, do'stlar. Hech narsa bo'lmaydi degan umiddaman. Xo'p, endi esa biz bu yerdan toshni kavlashni boshlaymiz. Let's go. Endi esa mana tosh, tosh, yana tosh va yana tosh, tosh. Bo'ldi, всё. Do'stlar, yetadi. Endi loyni qo'yib biz har doimgidek bir donagina oshib qoladi. Juda ham zo'r, do'stlar, вообще zo'r. Nima deyishga ham hayronman, zo'r juda ham. Faqatgina bizga endi nima kerak? Verstak kerak yana, verstak. Xo'p, do'stlar, bizga mana shu 3 donagina narsa yetadi. Endi esa biz bu yerni kavlab olamiz. Verstakni olamiz degan. Xo'p, hamma yo'q, juda ham zo'r o'rmon, ayniqsa bu yerda esa quyosh. Juda yaxshi. Bizga nima kerak edi? Nima kerak edi? Go'sht kerak edi. Nimaga eslamadim deylar. Yo-ma-yo. Всё, do'stlar, juda ham zo'r. Yaxshi, do'stlar, faqat yana go'sht kerak bizga. Kam emas, ko'p kerak. Yo. Qochmay qola, qochmay qo'yaver deyishadi. Bu yoqqa sassiq. Nima qotyapti? Xo'p, yaxshi, go'shtimiz bor bizda. Endi esa yana go'sht kerak bizga. Yana, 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 yana. Qayerdasan, ey? Любой bilan PvPlashaman deya olmayman, chunki PvPda unchalik yaxshi emasman, lekin urushda menga teng keladigan yo'q degan umiddaman. Bu juda ham yaxshi. Wow. Ko'mirga olib olish kerak-ku. Do'stlar, Herobrine qo'shganmiz. Endi esa bizga yana verstak kerak bo'lmaydi. Bunda esa bizga fagl kerak bo'ladi, xolos. Shatalang. Bo'ldi, всё. Yetadi. Unchalik yaxshi emas-ku bu. Oh, ko'mir. Yana ko'mir. Bo'ldi, всё, zo'r, do'stlar, zo'r, zo'r. Вообще zo'r. Bu tomonga kirsa nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi deyolmayman. Chunki narsa bo'lishi mumkin axir. Bu yerga kirib ko'ramiz. Bu yerda ham. What the fuck? Temir! Nima gap? Qalaysan? Ay, juda zo'r, do'stlar, zo'r. Yaxshi, bu yerdan ham kavlab olamiz. Bu yerda yana temir. Temir, Temirjon yana chiqsa, temir bundan keyin va chiqsa, Herobrine ismini Herobrine deb qo'yamiz. Yaxshi. Do'stlar, Herobrine qachon chiqadi? Bunisi menga noma'lum, do'stlar. Aniq bilmayman, to'g'risi. Bu tomonda nimalar bo'lishi mumkin? Bu yerda mana bunday ildiz osti bir balosi. Yaxshi, mana. Zo'r. Chidasa bo'ladi. Bitta qo'limda факел olganman, bo'ladi. Yaxshi, do'stlar. Hop. Va nihoyat chiqdik biz tashqariga. Tashqari esa go'zal. Juda ham go'zal. Chidasa bo'ladi. Yaxshi, bundan ham zo'r sheydir qo'shishga harakat qilish kerak axir. Hop, do'stlar, вообще-то zo'r. Judayam zo'r. Let's go. Bu yerdan o'tib olamizmi? Bo'ldi. Jonim chaqilmadi. Temir, yana bir bor temir, Temirjon. Buni hali eritish kerak. Bunisini esdan chiqaribmiz. Temir. Bo'ldi. Endi bizga верстак kerak bo'ladi. Верстак dan esa biz o'zimizga pechka yasaymiz. Yaxshi, dahshat. Pechkada 10 ta bo'ldimi? Yaxshi. Judayam zo'r, do'stlar, judayam. Bu yerdan esa bizga nima kerak? Hech narsa kerak emas. Biz go'shtimizni ham. Vau, ishlaringlar. Xullas, kechki payt tushmayapti degan umiddaman, do'stlar. Hammasi judayam zo'r, dahshat. Nima bu? Ha. Yaxshi. Bo'ldi. Oho, sigir. Kechki paytda esa bizga nimalar hujum qilishini bilasizlarmi? Buni men ham bilmayman. Xo'p, bu yerda ham o'ldirib olsak, bizning ishimiz hal. Qanisan ey ahmoq cho'chqa. Bo'ldi. Yaxshi. What the fuck? Bir judayam zo'ru. Tezroq borishimiz kerak. Bizni pechkamiz qayerda? Tepadamidi? Ha, shu yerda mana, menimcha shu yer. Yuhu, bo'ldimi? 7 ta temir bo'pti, do'stlar, 7 ta. 8 ta bo'ldi endi. Judayam zo'r, do'stlar, zo'r. Chidasa bo'ladi. Bu yerdan esa toporni buzib olamiz. Nima deyapman? Topor emas. Xullas, kirga. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Endi kechki payt tushdi. Nima qilamiz biz? Stop, nima bo'lyapti? Xo'p, bu yer kechki payt uxlab olish kerak, lekin qo'y yo'q, bizga narsa qilgani hech narsa yo'q. Stop. Bo'ldi. Yaxshi. Qayerda tunab olamiz? Bu esa bizga noma'lum. Mayli, iloji yo'q endi. Qaysidir joyda tunash kerak. Do'stlar, yorug' tushdi bizda. Mana bu joyga chiqib ko'rish kerak. Nima bo'lishi mumkin bu yerda? Bizga bu yoq noma'lum. Go'shtni yeb olsak, tepaga chiqqanda esa biz bo'ldi. Yaxshi, endi esa tepaga chiqqan holatda biz o'zimizga bu yerda o'zi nima bor? Nima bo'lishi mumkin? Hech narsa bo'lmaydi. Tushib ketdi. Yo'q, qatman. Zombimi? Yonib ketdi, yonib ketdi. Yaxshi. Yo'q, sakra olmadim. Parkurda lekin yaxshiman. Ay, nimaga tushib ketyapman? Let's go. Ana endi sakradim. Muzlab qolmasak bo'ldi. Yaxshi, bu muzlamayapti. Ha, sigir. Let's go. Bu yerdan chiqib olamiz. Bo'ldi. Ya men bu joydan o'tib olay. Bo'ldi mana. Shu toqqa chiqdik biz, toqqa chiqdik. Bu yoq juda ham zo'r do'stlar, go'zal. Hamma yoq vahshiy dahshat. Bu yoqda qorlar, bu yoqda esa quyosh qani? Qani? Bu yoqda esa quyosh, juda ham zo'r. Bu yerda esa suv qaranglar, g'alati o'tayam. Sheydir zo'r, lekin quyosh g'alati. Quyosh deyman, suv. Yo'q, nima qilyapti bo'ldi. Muzmi bu? Muz. Bu tomon esa yashillik. Yaxshi. Chidasa bo'ladi, zo'r do'stlar. Voh, mana chiqib olgan holatda yana go'sht deb olamiz. He. Yo'q, suvga sakramaymanmi? Oh, no. Bo'ldi do'stlar, juda ham zo'r, zo'r, vobshe zo'r. Xo'p, faqatgina biz nima qilamiz? Nima qila olamiz? Hech narsa. Shuning uchun stop. Nimaga xaritada boshqacha narsa? Xaritani qaysi harf bilan ko'radi? Z deb bosam ketalashyapti. Z Z Z. S deb bosam bunday bo'ladi. B da bunday. Va bo'lmas ekan-ku. Qaysini kattalashtirardi?